Bismillahirrohmanirrohim. Mana bizda Real Dreams 444-guruh a'zolarimiz inshaalloh hozir Zulhulayfa miqotida mana ehromlarga kirib, inshaalloh Makka ga qarab yurayapmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika laka labbayk. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bismillahirrohmanirrohim. Mana Lokkaga keldi, hozir гостиница mizga keldik. Mana bizani kutib olishamiz.